Agar bu toychoqni siz yutib oladigan bo'lsangiz, aka, mana buni qarang. Voy voy voy, faralarni xohlagan rangingizga o'zgartirib qo'yasiz, aka. Bundoq qilib qo'yamiz. O'rtoqlar, Cobalt'larni qaranglar, turishini, toychoqni. Bu zerikib ketdi, zerikib ketdi. 6 ta ishtirokchini aniqladik. Xudo xohlasa, hech qanaqa shartsiz bu Cobalt'ni obunachilarimizdan bittasiga hadya qilamiz deb aytganmiz. Faqat 7 ta ishtirokchini aniqlab olib va 7 tadan ichidan bittasiga hadya qilamiz deganmiz. 6 tasini aniqladik. Voy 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 voy, aka, sizga bitta ko'rsatdik toychog'ingizni. Voy, salonlarni qarang, aka. От души mehr berilgandek toychog'ga bor-ku. Mana buni ko'ryapsizmi, kuzovini qilib qo'yganimizni. Diskasigacha, aka, men endi ko'p gapirib o'tirmayman, ta'rif berib o'tirmayman. Bitta yurakchani qizartirib qo'ying, agarda yoqqan bo'lsa, orqa faralarni qarang, eslayapsizmi? Hamma bilan maslahat qilib qoraytirgan edik. Xo'p, 7-ishtirokchini aniqlaymiz. U uchun alohida post qo'yamiz. Главный akkauntimizga obuna bo'lib qo'ying. Nima uchun? O'tkazib yubormaslik uchun, aka. Menga obuna bo'lishingiz shart emas, aka. Menga qiziq bo'layotgan joyi, qaysi viloyatdan yutib olisharkin, qaysi viloyatdan? Balkim Toshkentdan, bilmayman, o'rtoqlar. Просто siz kommentariyaga yozib keting, qaysi viloyatdan turib, o'zi umuman dunyoni xatidan turib kuzatyapsiz, bizani qo'llab-quvvatlayapsiz, akam. Joningiz sog' bo'lsin. Bu videoni Cobaltni ashaddiy ishqibozlariga jo'natib qo'ymasangiz bo'lmaydi.